Aziz yurttaşlar, O'zbekiston Rossiya tuda obratna avtobus xizmatini tavsiya etamiz. Mashhurlarimiz Toshkent Moskva, Toshkent Sankt-Peterburg, Toshkent Novosibirsk, Toshkent Krasnodar yo'nalishlar bo'yicha va Rossiyaning ko'plab yirik shaharlariga avtobus qatnovlari qo'yilgan. Murojaat uchun ekrandagi raqamlarga bog'laning. Andijon mashina bozoridamiz, radnoylar, majlislar qatori. Aka turyapman men. Nima bo'lib ketmaydimi ish qilib? Xullas, Matiz qatoridamiz, radnoylar. Hammasidan bor. Hozir egalaridan, mashina purushlaridan hammasini ko'rsataman. Jigarlar oqidan, qorasidan, stalnoyidan, GCV'sidan hammasini ko'rsataman. Shuning uchun bitta-bitta klasslar bosib qo'yasan. Mahmudjon doim sizlar bilan birgalikda aka, iltimos qo'llab-quvvatlar 5000 ta bo'lib, 400 000 ta bo'lishimizga bor yo'g'i 5000 ta odam qoldi xolos. Bosinglar gazini. Qo'shib qo'yam aka, kimdan bu? Necha yil? Kraskachi. Ha? Petnosi bor xolos. 2010 192 000 yurgan do'stlar, petnosi bor xolos, prostoy avtomashina, tonirovka qilingan, ana holati bemalol ko'rasiz. Yon tomonlaridan ukandaganlar 13 inch balonlari bilan tonirovka qilingan. Ungacha benzin yurganmi? Qayerdagi mashina? Paxtabotdi mashinasi do'stlar. Ana holati, choklari, linonum, polik, tarbetka, chexol. Xullas mashinani ko'rinishi. Bemalol murojaat qilasiz. Aka, motor, xadavoy, korobka qanaqa? Ham yo'q tana. Kamchiligi yo'q. So'ra balon hamtini. Ha, bo'lsin. Bez gidravlika mashina, kamchiliklari yo'q. Puli? 4,5 million kami bor. Variantchi? Oz-moz bo'lsa beraveramiz variant. 1,5 million bo'lsa-chi? Yo'q. Bo'lmaydi. Oz-moz 7000 qolsa berasiz ekan-da, demayman. Bozor qilmadimi? Qanchaga bermaysiz? 38. 38. Nima deysiz? 95lik 120, 48, 88. 4500 kami bor, 2010 petnosi bor ekan xolos do'stlar, 3800 bozor qitdi berilmayapti. Murojaat qilib olib ketaverasizlar, hamma yo'q ukam joy joyda deyapti. Sog' bo'ling. Chi. Bu do'stlar MX pozitsiyada 2009 30% kraskasi bor, stalnoy svet, gazlari bor, metallari. Gidravlika, antipress, hamma yo'g'i bor. Motor rasxodlarchi aka? Motor rasxod yo'q aka. Bitta ish yalishgan aka, omborda pechat aka. Hadavoylari? Hadavoylari zo'r aka. Hadavoylari zo'r. Elektromobil samolyoti ham bor aka. Yurganichi yurgani? Yurgani aka. 156 mingga olgan. Ha do'stlar, ko'raverasizlar holati, choklari. Tushunarli, rost yolg'on hech kim bilmaydi, 156 ming yurgan do'stlar. Magnitofon, tarpetka, samolyotlari sizlarga bonus. Qaranglar, aylanyapti. Gap yo'q. Gap bo'lishi mumkin emas, orqa tomonlari, patrul qismlari holatlari. Murojaat qilaverasizlar. Dokumentlari joy-joyda. Joy-joyda, uka. Joy-joyda. Mana, bemalol murojaat qilasizlar, chiqib tushish joylari, holatlari. Pulini necha pul deyapsiz aka? 2000 zo'r mashina. 4000 ga o'tib beramiz. 4000 akalar kami bor. Variantga? Yo'q, mol qo'yni sotib bergani bo'laveradi. Bozor qancha qildi aka? 2,5 qilyapti. Nomeringiz? 91li 417 0069. Bozoringiz bersin aka. Sog' bo'ling. Necha bo'ling? Mahmudjon qanaqa? Necha yil? 12. Ko'rish qo'yli aka. Sog'ligingiz yaxshimi? Kraskasi qanaqa? Kraskasi kimni ko'radi? Rossiyada. Kraskasichi aka? Yurgani qancha? 179 ming. Akalari bunisi 5, 179 ming yurgan, 30% kraskasi bor avtomashina. Ko'ringlar, linonum, polik holatlari. Aka, motor, hadavoy, motorga rasxod yo'q, korobka, hadavoy, hamma yo'q, o'ta go'zal. Davolasa, hamma yo'q akalar, o'ta go'zal demoqda, murojaat qilasizlar. Holatlar, orqa tomonlarini ham ko'rinishi, patolog qismlari. Bemalol ukajonim demoqda, murojaat qilinglar. Hamda bu tomondan chiqib tushish joylari, ichki holat. Patolog qismlarini ham ko'ringlar, balonlarimiz. Xo'p, orqa tomondan aka, pardalar. Temir metan 65 talik qozonlarimizni ko'ringlar. O'ng tomondan do'stlar ko'rinishlari, stokalari, tepa tomondan ham holatlari, ichlarini ham ko'rinishlari. Murojaat qilasizlar. Aka, puli qancha buni? 4700 deyapmiz.
4700. Madde obunachilar, juda ham arzon naboramiz tayyor bo'ldi. Ko'pchilik klientlarimizga iltimoslariga binoan Qur'oni Karim mashhur suralarining fazilatlari bu kitobimizda yarim kiril tili o'qilishi, yarim arabchaga tarjima qilingani va perevodlari bilan berilgan. Mening tajvidli Qur'onim hamda mana Baxtiyor oila, Humo Qur'onimiz, Kamalak Qur'onimiz, Muqaddas oilalar va mustajob duolar kitobimiz juda ham zo'r. Viloyatlar hamda shaharlar markazi bo'ylab bepul yetkazib beramiz. Mana shunaqa godli svetda bo'ladi, shunaqa ko'rinishda. Yaqinlaringiz hamda ota-onangiz uchun juda ham savobli hamda zo'r nabor inshaalloh. Alloh bemalol buyurtma berishingiz mumkin. Quyidagi nomerlarga Telegram, WhatsApp orqali aloqa chiqishingiz mumkin. 100 kami bor. 1.5 ming puli borlarga. Aha. 1.5 ming puli borlarga. Qaysinga? 93-li 419 64 44. Murojaat qilasizlar aka, bemalol hech qanday. Traskachi. 2009 polnik raska, mashina 5 takan do'stlar, balonlarimiz 13 endi almashtirasizlar, kep qopdi aka. Kaltaylariji boy aka, oldi, orqa, yonbosh. Aka tortib qo'ying. Orqa oldini. Motor hadovilari. Motori zo'r. Hadovi korobkalarchi. Hadovi korobka yaxshi. Motori zo'r, hadovi korobkasi yaxshi do'stlar. Balonlarimiz ana sizlarga ko'rinishlari holatlari. Avtomashina ichki salonlari. Linonim. Ko'rugini tashlaymiz. Stoklarimiz, eshiklarimiz, Lux salon, Spark ro. Mana sizlarga ko'rinishlari. Patrol qismlarini ham orqa tomon holatlari. Bemalol murojaat qilib aloqaga chiqib olib ketamiz do'stlar. Mana ko'rinishlari, holatlari. Murojaat qilinglar. Xo'p, qani orqalar ekan deganlarga. Temir metan 65 talik qozonlarimiz do'stlar. O'ng tomondan ko'rinishlari, tepa tomon va katalog qismlari. Puli? Puli 4000. Variant qachi? Qancha? 1500 dollar puli bo'lsa, bankdan ukam gaplashamiz demoqda. Telefon nomeringlar. Nomeringiz? Aka nomeringiz nechchi edi? 93-li. 93-li. 444. Aha. 77-74. Aka bozoringiz bersin. Buni yili nechchi? Kraskachi. Puli qancha buni? 3600. Buni do'stlar 3600 ga beramiz hozirgi nomerga. Bemalol murojaat qilib olib ketaverasiz. Bu do'stlar MX pozitsiyada ekan, bundan oldingisi 5 tanida. 1.5 ming puli borga bu ham birodarlar bankka chiqaveradi ukam demoqda. Bemalol murojaat qilib aloqaga chiqib olib ketamiz do'stlar. Telefon qilaverasiz. Ana sizlarga avtomashina. Murojaat qilinglar. Kraskachi. 20% kraskasi bor ekan, yili 2011 do'stlar. Yurgani qancha buni aka? 33000 bo'lish kerak. Avtomashina gidral ekan, antipress gazlari bor ekanlar. Qayerdagi mashina bu aka? Mana sizlarga balonlarimiz suvni chimchoq bo'ladi. Motor hadovilari yaxshimi? Yaxshi. Do'stlar, motor hadovilari yaxshi. Mashinada kamchilik yo'q-a. Yurgani do'stlar 331 ming ekan. Sizlarni ham ko'rilar holatini. Polni avtomashina ko'rinishlari. Bolasi menchik ukam tayyor deyap, dokumentlari joy-joyda. Patolog qismlari yaxshi, orqa tomonlarini ham ekan deganlarga tonirovkalar qilingan. Ye, aka o'tiravering, yotavering. Amaliyotgan ekamiz. Temir metan 65 talik qozonlari. Zapaskas chokam. Zapaskas uydi. Puli qancha buni? 4700 kam bor. Variantga berasizmi? Variantga. Chiqara olmaysiz. Barterchi. Barter Damaz. Do'stlar, barterga, Damazga gaplashamiz demoqda. Ustiga dapla taqilib, Damaz olishimiz kerak, murojaat qilaverasiz. Bozor qancha qildi buni? Qilyapti endi. Nomeringiz? 977-li. Aha. 763 38-li. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Do'stlar, bemalol murojaat qilib, aloqaga chiqib olib ketamiz. Telefon qilaverasizlar. Barter bor, Damazga deyapti. Naqdga ham arzonroq qilib beradigan ekanmiz. Hurmatli vatandoshlar, o'lkamizga bahor fasli kelishi bilan uje hamma qurilishni boshlab yubordi. Mana shunday ekan do'stlar, barcha musofir yurganlarga, O'zbekiston aholasiga do'stlar, darvozalarga qiziqish ortib bormoqda.
Qo'ligul ustalarimiz Namangandan bo'lmuş ustalar tomonidan yasalgan ajoyib turdagi darvoza xizmatlarini sizlarga taklif qilamiz do'stlar. Ekran turgan nomerlarga murojaat qilib Mahmudjon kanalidan oldim desangiz do'stlar, mana shunaqangi chiroyli, xushbichim hamda garantiyalik darvozalarni sizlarga taklif qilaman. Abizajalan telefon qo'yinglar, xudo xolasa skidkalari bor. Rahmat hammaga. Matizdan boshladik akalarim. Bestadan ekan 2010-yil ishlab chiqarilgan. Avtomashina mana bunaqangi stalnoy svetda. Kraskalari qanaqa bunaga? Tomonda bor ekan. Mana shu bir tomonda. Mana shu bir tomonda bor. Yurganichi? 231 000 yurgan balonlarimiz 13 do'stlar. Mushoq balon 5 so'raganlarga ko'rinmoqda. Dokumentlari joy-joydami? Joyida. Dokumentlari joy-joyida. Renonim qilingan, polk tashlangan do'stlar, luks ko'tarib tushirishlari. Ana ko'rayotgan bo'lsangiz, ichki holat oldi orqani bitta ko'ringlar. Sedan chexol bar tarpeda, orqa tomon patolog qismlar do'stlar. Stokerimiz ukam deganlarga stokerning ko'rinishi, holatlari murojaat qilaverasizlar. Motor, hadavoy, korobka. Kamchiliklari yo'q, yoqpoq yemaydi. Kamchiliklari yo'q do'stlar, yoqpoq yemaydi. Mana sizlarga ko'rinishlari, holatlari, gidravlika, antipress, akkumulyator bo'laveradi, murojaat qilib olib kelaverasizlar, xudo xolasa kelaverasizlar. Tanirovka qilingan orqa tomonga tanirovka do'stlar, chiqib tushish joylari holatlari. 65 talik temir metan gaz balon qozonlarimiz do'stlar. Sizlarga ko'rinishlari, o'ng tomondan ko'rinishi, tepa tomon choklari, ichki salon patolog holati. Pulli 42 000. Do'stlar, 4200 ozmos kami bor. Variantga berasizmi? Bankga beramiz. Barterchaki? Barteri yo'q do'stlar, to'lka bankga gaplashamiz. Bozor qancha qildi? 3.5 ga bermaysiz. 3.5 qutta akar berilmapti. Murojaat qilib, olib ketaveramiz. Tekshirtirib, notarius pul sanashga gaplashaverasiz. Ana o'sha bir hafta ma'lum bor, buqam bor, bir sabr qiling. Yetmay qolsa, akar. Ajdani yo'llari bor, sotadigan narsangiz bo'lsa, akalar o'zib yuborishga harakat qilaverasizlar. Mol sotasizmi, terak sotasizmi, muammosi yo'q. Telefon qilib olib ketinglar. Nima aytmadingiz, aka? Ayting nomeringiz. 98 li. Aha. 275 77 66. Bo'ldi, aka, sog' bo'ling. 296. Bu Peugeot-da, Peugeot deganimi? Fransiyaniki bu mashina? Fransuzki do'stlar, mashina sizlarga Peugeot deganidan ekan. Avtomashina 90 6-yil ishlab chiqarilgan. Ana kraskalari qanaqa bo'y ekan? Kraskalari tozan ustiga sepilgan. Tozan ustiga sepilgan. Motor nechchi? Motor nechchiligini bilmaysiz. Bilmaysiz. Motor xadavoy, korobka. Propanmi gazi? Propan gazlari bor, kamchiliklari yo'q. Birinchi o'rinda buni zapchasi qanaqa? Zapchasi. Buzilmayapti mashina hech. Buzilmayapti. Bilmayman deb qo'ying. Namangandan topsalar bo'ladi, Qirg'izistondan ham topsalar bo'ladi do'stlar. Peugeot degan mashina. Ana sizlarga ichlarini ko'ringlar, balandliklarini ham holati. Bu do'stlar ana Lada Priora bor, ashinga salpal o'xshab ketadi ekan. Uf, bular yerda yurganda yurasiz, akalar 215 ming yurgan. Ana haqiqiy nimalari, emblemalari, magnetofon, tikoni singari holatlari ko'rinishlari, orqa tomonlarini ham patrul. Ancha baquvvat, jostkiy mashinaligi bilinib turibdi, jigarlar. Yaxshi. Aka, bu benzin nechta ichadi? Benzin 6 ta. 6 ta mach singari ekanda. Hozir propanda. Propanis 45 talimi? 42 ta. 42 tali. Hali tabletkadanmi? Tabletkadan do'stlar, propan. Oy. Mana orqalarini ham, ichlari ham do'stlar, anchagina keng ekan. Ko'ringlar. Propan orqa tomon, kolonkachalari, choklari. Puli qancha buni, boy aka? Puliga 2.5 deyapmiz. 2.5 akalar kamini qilib beramiz. Hali tanli bittana bor. Mana. Mana fransuzki do'stlar, sizlarga Peugeot deganidan ekan. Gap so'z yo'q. Bozor qildimi buni? Bozor qilmadi, odamlar qilyapti. Bo'ldi, nech pul deyapti? 2000 berishyapti. Bermayapsizmi? Nomeringiz? Nomer? 800. Telefon nomeringiz? Ha, telefon nomerim. 99. Aha. 305 53 59. Bo'ldi, sog' bo'ling. 305 53 59 99 deganman. Telefon qo'yinglar do'stlar, menga yo'q, shaxsan anchagina ixchamgina mashina ekan. Peugeot degan fransuzki. 85-yilda ishlab chiqarilgan BMW'dan ko'z so'ragan jigarlarga. BMW. Qanaqa buni kaltaklari, aka, yurishtirishi kamchiliklari yo'qmi? Yurib turgan mashina kamchiligi yo'q. Qayerda mashinasi?
Motor, xadavoy, korobka. Xadavoy ozgina ishi bor, motorlari joy-joyida, bemo o'zining original kompaniyalari bilan do'stlar. İçlerini hem tanıslarındaki görünüşleri, halatları. Bu tamamen çikol dostlar, patologların görünüşü, stok aramız, linonum. Hamasi xudo xolasa behijolat demoqda. Bu mashinani anakar yurishtirishda xudo xolasa. Kamchilik yo'q aka mashinada. Dokumentlariji. Dokumentlar o'zlarining nomida, kamchiliklari yo'q radnoylar, muammosi yo'q, bemalol murojaat qilinglar. Temir metan. Holati. Pulini necha pul deyapsiz? 3000 kami bor. Variantga berasiz. Devoga barter bo'lamiz. Devo mashinalari bo'lsa ustlar, ustiga pul berishga gaplashaveramiz. Muammo emas deyman. Plus minusini gaplar. Bozor qancha qildi aka buni? 23 pul yuyapsizda o'zi 23 qilishdi o'zi. 23 ga 2300 ga do'stlar berilmoqda. To'g'risiz. Damas Nexia 2 bo'lsa gaplashaveramiz. 88 lik. 972 5702. Sağ bo'linglar. Bozorlar bersin. Kraskachi. Dostlar, Sapachogida burchakda kraskasi bor, yili 2008. Sizlarga yana bitta Matizcha. Mana qara, shampanski svetda. Yurgani qancha aka? 233 ming. 53 ming. 253 ming. Motor, xadavoy, korobka. Kamchilik yo'q aka. Qo'ldorqalari yaxshimi, pistoletlari? Dokumentlarichi? Rasxod yo'q, qulma. Xudo xolasa rasxodlari yo'q, oladigan, minadigan dokumentlari joy-joyda. Pozitsiya o'rtoqlar MX pozitsiyada. Mana stoklarining ham holati, choklarini ukam deganlarga. Opa, mana choklari, ko'rinishlari. Bu shu kalonka ham birovga bir tenglik foydasi yo'q, gapiraveradi aka, men bilan teppa-teng. Puli qancha aka? 4000. Variantchi? Ha? Yetmasa bankga gaplashamiz. 4000 akalar kami bor. 3000 naqd sanayman desach. 3.5 ga bermaydi. Nomeringiz aka? 91 lik 481 63 55. Alloh aka bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Radnoylar telefon qilib olib ketamiz. Do'stlar, 83 yil ishlab chiqarilgan o'zini egalaridan bu 0 06 akajonlarim. Kaltaylari qanaqa birat buni? Oldorqa pechat, radnoy, kaltagi yo'q. Motor, xadavoy, korobka. Do'g'rilasa javob akalar zakonni demoqda. Mana sizlarga 06 ham. Balonlarni ko'ringlar, Greenlander balonlari bilan do'stlar. Avtomashina tonirovkalar qilingan. Matiz sidinasini qo'ygan ekan, linonum, polik, xullas ichlarini ham ko'rinishi. Hozir ish yo'q bo'lgandan keyin? Yo'q. Meni beraveradi. Gazi ham bo'lni sortolar sizlarga. Temirmi gaziz? Temir. Gazini qo'yib, mini bo'lsalar bo'ldi. Benzinga ham yuradi do'stlar, 75 talik gazlari ham bor. Pulini necha pul deyapsiz? 3000 akalar kami bor. Variantga, barterga? Faqat naqdga. Bozor qilmadimi? Qilishi. Necha pulga bermadingiz? 2200. Do'stlar, 2200 ga berilmadi. Nomeringiz? 980. 88 li 980 94 jigarlarim radnoylarim Andijon viloyati do'stlar Xo'jobod tumanida joylashgan 7 gektarli bozor joylashtiribmiz do'stlar hozir o'zingiz bilasiz Andijon boshqa bozorlarga nisbatan jigarlar ancha farqladi tartibli sababi Spark adelni turadi Matiz adelni turadi Damas adelni turadi Tico adelni turadi hozir biz jigarlar sizlar bilan Spark bozoriga keldik Sparklardan ko'rsataman ko'ramiz narxlarni bitta solishtirasizlar. Kecha Nori Namangandan chiqarganman, uni ham bir qator ko'ringlar-da, bir solishtirasizlar narxini. Birinchi mashina akalar, Spark 2012. Mana sizlarga 2 ya bu amak. Ikkinchi pozitsiyami? Pozitsiyasi 2, tayyor bankda puli bor ekan, oxirida ko'rsataman. Kraskalari qanaqa buni? Kraskalar eshigida bor. Balonlarimiz ko'ringlar, Hankook balon, do'stlar tonirovkalar qilingan. Mana sizlarga avtomashina linonim qilamiz. Poliklari bor, chim to'rrog'i. Mana bunaqangi PS2 ko'tarib yurgiz. Sizning chexol, torpeda, chexol, patolog qismlari tonirovkalar qilingan. Stokalarimiz mana. Yaxshi. Bemalol murojaat qilib aloqaga chiqib olib ketaverasiz. Yurgani qancha buni? 200 ming atrofida. Motor, xadavoy, korobka. Javob, yurishtirishda kamchiliklari yo'q.
Bog'lasa yurish turishida kamchiliklari yo'q. Hamma yo'g'i joy-joyida. Motorlarimiz Karas motor, gidravlikalari bor, Antipress, mana sizlarga holati. Murojaat qilib, aloqaga chiqib, olib ketasizlar chiqarlar. Yaxshi. Xo'p, do'stlar. Mana banka oxirida tushuntiraman, bitta orqani ko'rsatay sizlarga. Xo'p, chiqib tushish joylari, do'stlar, bu tomondan ham chim, patolog qismlarining ko'rinishlari. Eshiklarimiz aytib o'tgandek pozitsiya 2. Do'stlar, mana plexlar tortilgan, temir metan qozonlarimiz ham ko'rinishlari. Ichki holatlar, patologlarning ko'rinishi. 2500 puli bo'lsa, do'stlar, bankdagi pulini uzib olishga gaplashamiz. Xo'p, aka nech pul bor bankda puli? 41 million. 41 million bankda puli bor, do'stlar. 2500 ming puli borga chiqaveradi. Yangi bank olingan. 2500 ming kami bormi? Kami bor, kami. Kamini qilib beramiz. Bo'laveradi. Telefon nomeringiz? 270-88. 270? 388 deb bilan 65-05. 273-88 kodi bilan. 88 deb bilan 273-65-05. Do'stlar, bemalol murojaat qilib, aloqaga chiqib, olib ketamiz. Vodiyga. Vodiyga. Bozoringiz bersin. Xo'p. Kraskachi. Benzobak bilan orqa eshigida akalar kraskasi bor ekan. Mana sizlarga Nikel Abisofiya bilan 2 bu. Pozitsiya 2 ko'rishlar mumkin. Tonirovkalari qilingan. Linonum Polik, Torpeda. Xullas o'zining egalaridan ko'ringlar. Probeg qancha? Motorlari yaxshimi? Rasxodlari yo'q do'stlar, motorlari yaxshi, gidravlikalari bor, ko'rishlari mumkin. Konditsionerlari ishlaydi. Kondirlari ishlaydi, jigarlar orqaga tonirovkalari qilib qo'ygan. Orqa tomonlarini ana sizlarga zadniy vid kameralari bilan bemalol murojaat qilaverasizlar, radnoylar. Temir metan 65 talik. Qozonlarimiz zapaskasi yo'q. Mana. Puli qancha buni? 7000 kami bor deb. 7000 akalar kami bor. Variantga, barterga? Bankga. Faqat bank qilib beramiz do'stlar, telefon qilib olib ketaverasizlar. Nomeringiz? 99-635-1967. Telefon qilamiz akalar, o'zini egalaridan dokumentlar muammosiz bitadi, balonlar 15 ekan, aloqaga chiqib olib ketamiz. Telefon qilaveringlar. Do'stlar, eng birinchi pokoleniyalardan sizlarga Spark ko'rsatyapman, Salat TV. Reklamada chiqardi, bilarmidinglar? Televizorda xuddi shunaqa Salat TV sizlar. Yili 2010-yil ishlab chiqarilgan, motor koreyskiy, gazlari bor do'stlar. Kraska qanaqa ekan? Kraska. Top tozami? Petnochi. Mashina qayerda ekan? Ajaytik. Dokumentlar bitaveradi. Mashina emas yerdik, shahar. Yurganichi? Yurgani 300 ming. 300 ming yurgan. Aka, motor xadavoy, korobka. Motor yangi qilib qo'ydik. Yurish turishlarida umuman kamchiliklar yo'q. Chotki yangi qilib qo'ydik, o'rtoq. Tonirovkalar qilingan. Ichki salonlari, chiqib tushish joylari, bu tomondan patolog qismlari ko'rinishlari. Tonirovkalarini ham ko'ryapsizlar. Chotki, xudo xolasa. O'zining egalaridan muammosi yo'q akalar. Bitaveradi dokumentlari. Aka, puli qancha buni? 5,5 ming akalar ozgina kam bor. Orqani tortib qo'ying, brat. 5,5 ming akalar ozgina kam bor. Variantga nima deymiz? Do'stlar, bankga gaplashamiz, variantga kelisha olmaymiz. Temir metan 65 talik, choklari, ko'rinishi, holatlari. Yeah, 20% kraskasi bormi? Bo'ldi, telefon qilib aloqaga chiqib olib ketamiz akalar. Bozor qildimi buni? Nomeringizni aytib qo'ying. 97-lik. 157. 0045. Do'stlar, telefon qilib aloqaga chiqib olib ketamiz. Sog'bo'linglar. 2013 kraska orqa eshigi bilan kriloda bor. Yurganichi? 171 ming. Toshkent motormi? 171 ming yurgan ekan do'stlar, motorlari Toshkent. Mana ko'ringlar holatlarini, gazlari bor, benzinga haydaysizlar, yuradi benzinga. Aka, motor, xadavoy, korobka qanaqa? Hamma yo'q, zo'r. Do'g'lasa hamma yo'q, zo'r, muammosi yo'q, tonirovkalar qilingan do'stlar. Ichki salonlarimiz, mana sizlarga chixol, linonum, patolog qismlari. Bemalol murojaat qilib, aloqaga chiqib ketaverasizlar. Ichlari ko'rishlari mumkin. Holatlari, pozitsiya 2 akalar. Qayerdagi mashina? Paxtobod.
Rayon Paxtaobod orqalarda mana bunaqangi yupishkalar bor do'stlar, ko'ringlar. Holati, zadniy vid kamera 65 talik temir gazi bor, chexol, pataloglari do'stlar, o'ng tomondan choklari, xudo xolos ukam deyapti, chiroyli qilib beraman demoqda. Pulichi 6800 kami bor. Variant qilib bering shuni. Yo'q. Barterchi. Yo'q. Barter qila olamiz. Barter qila olamiz. Variant qilib bera olamiz. Mashina ham qila olamiz barter. Devo mashinaga. Devo olamiz. Bozor qancha qildi aka buni? 64 ga o'tib bering deyapti. 64 ga o'tib bering deyapti. Bermayapsiz. Kim nomi aka? Bizdan. Nomeringiz aka? 77lik. 777 1272. Bo'ldi. Do'stlar, telefon qilib aloqaga chiqib olib ketamiz. Xudo xolosa narxini ukam chiroyli qilib beraman demoqda. Murojaat qilinglar. Birinchi pozitsiyasidan kim so'rayapti akalar? Yil 2011 ekan, pozitsiya 1. Mana sizlarga avtomashina. Kraska qanaqa aka? 20% kraskasi bor. Yurganichi? 316 000 yurgan, 20% kraskasi bor. Motorlarimiz koreyский motor, gazlari do'stlar, fotoranglarni ham ko'rinishi, akkumulyator holatlari. Motor transport 4 kun bo'ldi, nimadan chiqdi? Xadovoy korobkalarichi? Hamma yo'q. Do'stlar, 4 kun bo'ldi, motordan chiqdi, xadovoy korobka hamma yo'q. Zo'r tonirovkalar qilingan, linonim, polik, chexol, bar, torpeda, ichlarini ham mana sizga ko'rinishi, patolog qismlari. Bemalol murojaat qilib olaverasizlar akajonlarim. Va bu tomondan ham mana ko'rinishlari, ichlarini ham holatlari. Yaxshi. Xo'p, orqa tomonlari mana do'stlar, ko'ringlar. Qayerda aka mashina? Oltinko'l. Oltinko'l. Minishga tayyor mashina. Gaziz 75 talimi? 75 tali gazlari bor do'stlar, minishga tayyor. Xohlasanglar mashet do'zda mana krani yorib chiqib ketaverasizlar. Puli? 5600 akalar jinday kami bor. Variantga? Yo'q, variant. Barter chaki. Bartirgan ham yo'q. 5 pastda berasizmi? Yo'q, berilmaydimi? Bozor qancha qildi? 5 ga so'rayapman. Bergani yo'q. Bermayapsiz uyda. Nomeringiz? 93lik 693 0608. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Akam qo'shib bering reklamaga. Murojaat qilaverasiz.